خیلی آرزودارم که من مکتب که بارب تعلیم آلب اقتوچه بولش نیستیم. دوستانم گه هم تعلیم بیرب اولن میندن ارگن آلش در اوچن. آرزیم شو. خیلی آرزودار. در مکه؟ سیاه گلنگ بر جهان اولکن آرزو امیدلر بار. اما اونین آرزولر یولدگی توسقلر اوندنده اولکن. Bu tosqlardan asosiysi talablarning qizlar ta'limiga cheklovlari bo'lsa, yana biri 6 oy avval yuz bergan zilzilada maktablarning vayron bo'lgani va bu holat nafaqat qizlar ta'limiga ta'sir ko'rsatmoqda. Jalavtar dars mexonim dar maktab va dars mexonim ke zilzila shud dega olam. Maktabimizni zilzila butunlay vayron qildi. Endi maktabimiz yo'q. Chodirda dars o'qiyapmiz. Maktabimizni hanuz qayta qurishgani yo'q. Bizda na kitob bor, na daftar, hech narsamiz yo'q. Momoy, ke xat navishda ko'nim, baho dars bo'xonim, muallim shim. Bolalar chodirlar yoki konteynerlarda yerda o'tirib, qalam daftarlarini tizzalariga qo'yib, tiqilinch vaziyatda o'qishga majburlar. Ularning o'qituvchilari ham bu holat o'ta nomunosib ekanligini aytishadi. Degan mavodim umida dersi kazi soba taxta u Yozishga taxta yo'q, qalam yo'q. Sifatli ta'lim berish uchun kerak bo'lgan eng oddiy narsalarimiz yo'q. Yana bir muammo chor atrofimizda odamlar yashaydigan chodirlar. Bolalar osuda, tinch vaziyatda o'qishlari kerak. Bu yerda esa hamma yoqda shovqin. Maktabimiz zudlik bilan qayta qurilishi kerak. Yangi o'quvchilar ishga olinishi kerak. Fazoy am nadorim deya. ما این چیزی میخواییم که در آینده مثلا به زودی با ما یک مکتب اساسی خوبی جور شه معلم با ما از استخدام بشه از محمد داود زندجان تومندگی بو مکتب ده یگانه اوکتوچه مکتب که اکی قشلاق بالر قطنشده اوتکن اکتوبر آیدگی 1500 دن آرتق انساننین قربان بولشگه سبب بولگن زلزله کپلب ایلر و مکتب لرنه یراقسز خالگه کلترگن اولاً اینکه ما در ولایتی هراتا دولتی و شخصی داخل 1400 مکتب بار ایده اولردن 400 تاسه حاضرده تعمیرگه محتاج اولردن 286 تاسه زلزله عاقبته ده شو احوالگه کلگن از این جمله ما 400 باب مکتب ما اینا نیاز به ترمیم داره که یعنی خرابه خلقارها تشکیلاتلر حساباتلرگه کوره زلزلدن ضرر کرگن ساخلر آرسده تعلیم تزمه ikkinchi o'rindadir. 180 ming bola hozirda shu sabab ta'lim olishda katta qiyinchiliklarga yuz tutishmoqda. Vaziyat og'ir ekanligini rasmiylar ham tan olishadi. Bale ho, ma maktablardan tashqari omma ta'lim markazlarini tashkil qilganmiz va ular faoliyat yuritishmoqda. Ulardan ba'zilari ochiq osmon ostida. Ammo kelajakda bu muammo hal etiladi. Ham dar oyanda inshaalloh ما ایر مطمئنیم که انشالله این مشکل معرفی میشه. مکتب‌لر تکلنگونگه قدر ایسا بالر کلیجکلر و تعلیم آلش امکانلر کتا سوال آستده قالمقده. اروشلر، قشاقلیک و طبیعی آفتلر آقوبته ده 4 میلیونگی اقن باله مکتب که بارش امکاندن محروم. اولردن 60% قز بالالر. آفرین بس، آفرین. تشویقی؟ کی رب داره؟ ما.